Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari, Buxoro UZ kanali kuzatuvchilari, obunachilari. Bugungi ko'rsatib o'tiladigan mollar shved paroda, chorni piostra, jersey ona bollari haqida. Bugun hafta kuniga panshanba, 5-sentyabr kuni. Hammalaringizga yoqimli prosmotr tilagan holda videolarimizni boshlaymiz. Xudo xohlasa bir-biridan zo'r qaymoq yeyman degan aka-ukalarimizga sigirlarni zo'rlari kelgan bir 60 mana bunaqa shvetni zo'ridan so'ragan aka-ukalarimiz anchadan beri so'rab o'tirishuvdi. Zo'rlardan kelgan xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Bularni hammasini birma-bir yurgizib, qisqa qilib sog'imlarini, yoshligini ko'rsatib o'tamiz mana. Bolasi erkak. Buqacha so'ragan aka-ukalarimizga shvetni zo'rlari kelgan Sarayski shvetlar. Mana sigirlarni zo'ri sementalga rossiyski chatishgan sigirlarimizdan kelgan. Mana bolasi urg'ochi. Mana bolasini tomosha qilasizlar, bolasi zo'ridan 4 oylik. Ko'ringlar. Onasiga ham e'tibor berasiz. Eti badani zo'r, ikkinchi qoringa tug'gan, mana bolasini ham e'tibor berasizlar. Mana bunaqa jersilardan kelgan jersilarimiz O'zbekistonda kam topiladigan, mana Daniyadan kelgan, kimga qiziq bo'lsa. Sut foizi 5.7. Sutning yog'liligi 5.7. Mana o'zi kichkina sut beradi, 2,5 litrdan. Bir kosa qaymoq yeyman degan aka-ukalarimizga ustiga shakar qo'shilganda asal qo'shilgan, asal. Mana bunaqa sigirlarimiz kelgan. Buni hammasini birma-bir yurgizib ma'lumotini beramiz. Sigirlarimizni boshlanish narxi 18,5 milliondan 28,5 milliongacha. Hammasini savdosi bor, ustiga kelib ko'rib hamma ma'lumotini olaverasizlar. Demak, kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, bularni birma-bir yurgizib ma'lumotini berib o'tamiz. Demak, zo'ridan so'ragan aka-ukalarimiz, birinchi sigirimiz shved paroda, bo'ylari 1,50 atrofida, bolasini e'tibor berasizlar, talg'ir, 10-chi. Bolasi 1 oylik bo'lmagan hali. Yelin nartlariga, xaltalariga e'tibor berasizlar. Torting aka, bo'yibasini ko'ringlar. O'ta go'zalidan so'ragan aka-ukalarimizga shvedni zo'ri kelgan. Yelin nartlari, demak bosh qismini ko'rinishi 3-chi qorin tug'ishi. Yelin nartlari 7-8 santimetr atrofida, xaltalariga e'tibor berasizlar. Mana xaltalari bo'sh. Demak, yemlansa sutga polvon sigirlarimizdan qaymoq zo'r, buni qaymog'ini biladigan biladi. Korobkalariga e'tibor berasizlar sigirlarimizni. Tortinglar shuraqa. Demak, yirik sigirlarimizdan torting joyiga aka. Oq tumshuq, oq quloq sigirlarimizdan. Demak, buni aytilish bahosi hozirda 28 million so'm, bolasi 10-chi. Egasini aytishi bo'yicha 22 litr sut berayotgan ekan. Tomog'iga zo'r qaralsa beraveradi. Biz yengil qilib 18 litr sutiga beramiz. Bilasizlar, har doim kamroq sutini aytib beramiz, nimagaki ko'proq sog'ilsa xursand bo'lasizlar. 28,5 million so'm aytilish bahosi. Narxini kelishtirib beramiz. Buni hammasini ustiga savdosi bo'ladi. Demak, aytilish bahosi hammasi savdosi ustida. Yirik sigirlarimizdan bo'yi 1,50 atrofida. 1,50, 1,55 plus minusi bor bularni. Demak, hozir uni bolasini emdirib, chiroyli qilib, sog'lishlarini qisqa qilib ko'rsatib o'tiramiz. Demak, sigirimizni yedirib, shish jarayoni boshlandi, yedirib, ularni qisqa qilib, to'rtta yelini, shovlarini ko'rsatib o'tamiz. To'rttalasini emdirib torting etib bo'ladi. Peshtar bandaydan avay, vayba.
Yemek soğanları zor. Bitti yemin yan köşkü vatanız. Aynı huzur sigillerden sonra yan kavgalarımız yetenek sınav. Ye bitişi soğuklarını körü bulayırız. Demek ikinci sigirimiz. Yani şu et sarı. Parodalardan, saray eski şevetlerden. Demek, sigirimizin eti bol belirsizler, yelenlerini. Bolası eti bol belirsizler, bolası bu kaça. Bolasımızı bir yerde bol anasını, kulünü çıkaradigen bu kaçalardan. Broylikten ötken, sigirimizin eti bol belirsizler. Şevet kaymak uzur sigirlerden. Bana, eti badanı yakışı. Xaltaları etibor beresler. Yelen nartları 5-6 cm. Yaş ikinci koron sigirlerimizden. Demek bolası bu kaç ayeti böttük. Bir yaşarda bir aylıkdan ötken kanalları etibor beresler. Süt kanalları. Sigirimizin hamasını yuvaşlığını kirlip, kürüp olaya resler. Demek şivet ne bula digenle. Bula kaymak vera digen. 3 litreden bir kosa kaymak vera digen sigirlerimizden. Kanalları etibor beresler. Yaş sigirlarımızda. Aka bu niye yürü güzellik bitti. Bana. Bana. Eti badan yakışı, büyü basını görüyorsa. Yürek sigirlarımızdan. Kallaları git orbeyası. Tortun yaka. Buna hazırda aitiliş bağlısı 28 milyon son bolası bu kaça. Egesine aitişi bölünce 20 tadan o süt vergen. Bunu yani 18 tege beramız. Verseyiz demek 25 tege beradı. Sigirlerimiz, süt yönelişteki sigirlerimizden. Haltaları zor. Gelinlerini, destekleri 4 alası 4 tomanda. Yürgüzün yaka. No oturan şüvetler söyleyen akavukalarımız kelay verasla. Yamozu kısaca kılıp. Soğuluşunu köşkü betemiz yuvaşlığını. Törtte elin bütünlüğünü. Olası yeti o beresli akala. Soğunları getirir de yaşlan. İkinci sigir. İkinci sigir ama. Dört eylemin bitti. Demek, üçüncü sigirimizin şörstü bütanız. Çiçti, rasiski paroladalardan. Sigirimizin eti var berasla, zörüden söylegen akavukalarımız. Rasiski gesiment alkışılgen. Dolası eti var berasla. Demek, yaş sigirlerimizden ikinci korun tuğuşu. Bolası 13, bolası 4 aylık.
O'zi yana qorni 2 oylik bo'g'oz egasini aytishi bo'yicha. Kalalariga e'tibor berasizlar, bosh qismini ko'rinishini ko'rsatib o'tamiz. Demak, xaltalarini ko'rib o'tasizlar, xaltalari zo'rdan so'ragan aka-ukalarimiz. Demak, yangi tug'ilgan paytda 8 litr sut bergan. Hozirda egasini aytishi bo'yicha 15 litr sog'ib olyapti. 13 litrga olaverasizlar. Bolasi zo'ridan so'ragan, bolasini ham sigir qilaman, ko'p yillar foydalanaman degan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Hozirda buni aytilish bog'si 25,5 million so'm. Kelishiladigan narxi bor, ozgina kami bor. Demak, musofirdan telefon qilgan aka-ukalarimizga hali ham o'sha gap. 1 million so'm skidkasi, yana dastavka xizmatlarimiz bor. Yurgizing aka buni. Tortamiz aka ortaga. Molni karofkalariga e'tibor berasizlar. Qaytib torting aka. Bosh qismlarni ko'rsatib o'tamiz. Torting buni ham aka joyiga. Bolachasiga e'tibor berasizlar, bolasi ham o'zi bir dunyo. Bolasi simentalga gibrid. Qozon chiqqan. Aka bolasini ham alohida torting, bir ko'rsinda. Bolasiga e'tibor berasizlar. Bolasiga e'tibor berasizlar. Bolasi pachka. Maqsud akani zavodskoy Isuzularini gaz balonlaridan. Zavodskoy 40-talik, 45-talik, 90-talik yo'q. Zavodskoy gaz balondan. Maqsud aka Isuzizni gaz baloni. Mana kalalarini e'tibor berasizlar. E'tibor beringlar. Bolasini ham 30 millionlik sigir bo'lib ketadigan mollardan. Bitta yedining bolasini. Hozir buni ham qisqa qilib yedirib ko'rsatib o'tamiz. To'rtalasini emdiring aka. Jersey parodani tushunadigan aka-ukalarimiz bitta kommentariyada plus qoldiringlar. Uni sutini yog'liligini kim bilsa agar, men bilganimcha aytib o'taman. Yana ko'proq bu sigir haqida ma'lumot bilganlar aytib o'tasizlar. Sutga ishlayman degan aka-ukalarimiz sutga asal qo'shib ichmaysizlar, asal ichida. Bo'ldi aka, bo'ladi. Hozir buni ham qisqa qilib yedirib ko'rsatib o'tamiz. Uchinchi sigirimiz. Yuvoshliklariga e'tibor berasizlar. Abi ikkita yelimi. Kimga shunaqa sog'inlari yumshoq onaxonlarimiz sog'adigan sigirlarimizdan sog'inlarini ko'rib o'tasizlar. Demak, 4-chi sigirimiz. Bolasi 10-chi 25 kunlik atrofida. Demak, Jersey'ni tushunadigan aka-ukalarimiz bizga bilmagan ma'lumotlarni kommentariyada yozib qoldirasizlar. Sutga polvonlaridan so'ragan aka-ukalarimiz. Demak, men sut ichmayman, qaymoq yeyman degan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Sutini ta'mi asal qo'shilganda
Demak, 2,5-3 litrdan bir kosa qaymoq yeyman degan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Mana Daniyadan privoznoy kelgan. Jersey haqida ma'lumotlar kimda bo'lsa agar ma'lumotini yana kommentariyada yordam qilib turasizlar. Jersey paroda sigirimiz ikkinchi qorin tug'ishi bolasi modacha. 17ta 16ta sut beryapti, 15 litrga garantiyasi bor. Etib. Yelin xaltalari. Aka o'sha yoqqa torting. Xaltalarga e'tibor berasizlar. O'zi kichkinayu. Qaymoqqa polvon sigirlarimiz. Demak, Jersey paroda so'ragan to'qqalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Kimga shunaqa zo'ri kerak bo'lsa, qaymoqqa polvonlaridan privoznoy Daniyadan kelgan sigirimiz. Baklariga e'tibor berasizlar. Mana privoznoy Daniyadan bosh qismlarini ko'rib o'tasizlar. Tozasizdan so'ragan to'qqalarimiz, gibrid hibridlas, toza privoznoy kelgan sigirlarimizdan. Torting hozirda buni aytilish bog'osi 21 million so'm, ozgina kami bor. Buni bog'ozlik holatida ham kelayotgan hozir 23 million so'm. Mana orqa qismlariga e'tibor berasizlar. Tushunadigan kishilar aloqaga chiqaverasizlar. 4-chi sigirimiz. Buni ham hozir bolasini yildirib qisqa qilib ko'rsin. 15 litr sutdan 5 kosa qaymoq olaman degan kokalarimiz aloqaga chiqaverasizlar. Sut bilan asal qo'shib yeyman degan kokalarimiz asal qo'shib o'tirmanglar. Asali ichida sutiga. Bolachasini e'tibor berasizlar. Mana bolachasini e'tibor berasizlar. Qo'llariga e'tibor berasizlar. Mana yetti yildan so'zlasam. Demak, 5-chi sigirimiz bolasi yirigidan 10-chi sigirimiz zo'ridan yirigi varianti. Yog'ishlari yumshoq onaxonlarimiz sog'adiganlaridan. Demak, bo'ybastiga e'tibor berasizlar. Korobkalari zo'r. Oq yelin oq soska sigirlarimizdan. Qaymog'i zo'r, ro'zg'or bo'lib sigirlarimizdan yuvoshligiga, yebishishiga garantiyasi bor. Buni hozirda aytilish bo'lsa 18,5 million so'm. Egasini aytishi bo'yicha 15 litr sut bergan, 12 litrga beraveramiz. Kimga shunaqa zo'rlari kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Borasi urg'ochi bolasi. Demak, 3 oylik atrofida. Hozir sigir o'zi gumonda 1 oylik qochgan degan egasi. Mana, yelin narxlari 5-6 cm. Xaltalariga e'tibor berasizlar. Demak, musofirdan telefon qilgan aka-ukalarimizga 1 million so'm skidkasi bor. Bosh qismni ko'rinishini ko'rib o'tasizlar. Sigirimizni ko'rib o'tasizlar. Demak, aytilish bo'lsa 18,5 million so'm. Demak, yana o'sha gap, kimga shunaqa sigirlar kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Buni ham hozir aytilishi sog'ilishlarini ko'rsatib o'tamiz. Demak, 12 litr sutiga 18,5 million so'm. Qorni yana gumonda 1,5 oy. Demak, yana bir bor eslatib o'tamiz. Telefon nomerlarimiz 99 946 65 65.
97 304 05 09 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Demak, Telegram, WhatsApp imomimiz ishlaydi 24 soat ichida. Demak, aloqaga chiqaverasizlar. Kimga lokatsiya kerak bo'lsa, lokatsiya tashab beramiz. Lokatsiya deb Telegram yozsangiz, lokatsiya qoldirib o'tamiz. Bu sigirimizni ham uydirib, hozir qisqacha qilib sog'umlarini ko'rsatib o'tamiz. To'rttala soskasini butunligi hammasini tekshirib beramiz. Demak, yirik sigirlarimizdan qorni 2 oylik bo'g'oz, yana suti bor sigirlarimizdan. Bo'ybastiga e'tibor berasizlar. Bo'ybasti 1.60 atrofida. 1.60 bor 60 kilos. Demak, yangi tug'ilganda 25 ta sut bergan, hozirda yengil qilib beramiz. 15 ta sutiga olaverasizlar. Yaxshi boqsangizlar hozirda ham 20 ta sut olib bilasizlar. Ikkinchi qorin tug'ishiga, uchinchi qoringa qorni 2 oylik bo'g'oz. Demak, boqsa ham bo'ladi. Xo'p, yaxshi boqsangiz 20 tagacha sut beradi. Demak, sigirimiz sorting aka. Sorting. Bo'ybastiga e'tibor berasizlar. To'xtating. Demak, bo'ybasti 1.60 atrofida 15 litr sutiga narxini yengil qilib aytamiz. 21,5 million so'm kelishiladigan joyi bor. Kimga kerak bo'lsa shunaqa sigirlar aloqaga chiqaverasizlar. To'rting aka, buni ham hozir qisqa qilib sog'ilishlarini ko'rsatib o'tamiz. Demak, sog'ilish jarayonini ko'rsatib o'tamiz. Soskalari yumshoq. To'rttala soskalarini ham qisqa qilib ko'rsatib o'tyapmiz. Demak, sigirlarimizning ma'lumotini ko'rsatib o'tdik. Kimga shunaqa zo'r sigirlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Videoda xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Keyingi videolarimizga ko'rishguncha sog' bo'lasizlar.